Nima degandim man senga? A? Mana shu Oyi. Men bilan solingmi hozir? O'zingni oqlama menga. A? Hey, hey, hey. Nima gap? Yana urushib kelibdi-da buningiz. Olib keling, endi menga ber. Men o'zim gaplashaman. Bor, chiqib tur, bu bilan boshqacha gaplashmasam bo'lmaydi o'zim. Chiqib turaver, bor. Battar bo'lgin. Mohira oyim. Nega urushdingmi qizim? Nega qizim? Nega oying baqirtiraversan sen? Ade, kechiring, boshqa qilmayman. Ha? Ay! Ne baqirtirding? Men senga nima degandim? Nega nima deyapti? O'zi onadan ketdi. Obbo, men o'rgatganda urdingmi? He, charslar однойлевый qilib soldi. Однойлы. Menga qara. Qachongacha oyingni baqirtirasan yana? Boshqa baqirtirmayman, o'zi uradi. Sochidan urdim, soldingmi? Chochi yo'q ekan. Yo'q, pastdan. Oldimda charslar shunaqa. Ye. Ahmoq. Qachongacha mana shunaqa qilasan? Menga qara, videosi bormi? Mana ko'rsat. Ey ahmoqsan. Ey ahmoq. Bo'ldi, boshqa baqirtirmayman. Ey. Ay! Mana shuni aytganda-da. Voy, молодец. Lekin qizlar bilan urushmagin. Agar bolalar jahling chiqarsa, pars, pars, pars. Tiz tachalab bergin. Kuching yetmasa stul bilan sol. Stul. Olaman, ishni aylantirib so'raman. Mana sen-ku. Ay! Ade, bo'ldi, kechiring, bo'ldi, iltimos, bo'ldi, oyim boshqa baqirtirmayman, aytganlarini qilaman. Ay! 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 Bo'ldi, gaplashib qo'ydim o'zim.